Do'stlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan yana Kripus kanali. Братан lar, mani chaqirmabsizlar. Endi seni eslab turgandik. Yetim, nima man chaqirmadingsan? Assalomu alaykum, aziz obunachi do'stlarimiz. Qani kamera? Mashadi. Man qarab turgandim. Mani to'sayapsan, qoch. Ha. Assalomu alaykum, alohida bir boshqatdan salom. Ishlar yaxshimi? Qalaysizlar? Qani, qayerda ekan? Qani, darak o'rnatilgan. Man o'zim kamera gapiraverasan. Xullas, Gapir, do'stlar, senga sizlar bilan qarab yana gapirayman. Kripus kanali. O'tgan videoda biz Kalinator. Ya man senga qarab gapirishim kerakmi hozir? San kamera ekansan, mana. Hozir to'xtab tur, to'xta. Nima demoqchi edim? Ha, biz bugun Nezerga bormoqchimiz. Albatta olmos topib. Endi man gapiraman. Ya menga qarab tur, man ko'rishmay qolishar. Menga Mayada, qarab tur. mayada. Qani? Ha, ana, orqa, ha, shu bo'ldi. Ha. Mana shu tomonga Ha, gapiraversan. xullas, mani anaqa nima edi? Ha, Nezerga boramiz bugun olmos topib, уже olmos Nezerdan qizil qal'a topamiz, qizil qal'ani buzib o'zimizni imoratimizni qizil qal'a qilamiz, 4 metr. Ha, mana shu yerda qizil qal'adan qilib yuboramiz, qizil toshlardan, qizil qal'ani toshlaridan, ya'ni va qizil qal'ada bilasizlar, sondiqlar bo'ladi, u sondiqlar o'maramiz. Yur, ketdik, Okey, kallangga uramiz. uray. Maqsadni aytib bo'ldi, tushunganlar tushundi. Xullas, yana bir bor aytaman. Mana shu uylarni yaxshilaymiz va Nezerga borib olmos topib Nezerga borishga urinib ko'ramiz. Va Ha, olmos aslahalar- topsak, olmosni anaqa nima edi, ko'paytirishga ham o'rgatamiz. O'ldirib bering. Ey, yo'q, yo'q, yo'q. Mayli, kamerani boshladik va Sefer bizni o'ldirishni boshladi har doimgidek. Xullas, do'stlar, mana kamerani ham to'g'rilab oldik. Endi bizlar uyda jihozlashni boshlaymiz. Sefer, qayerdasan? Nimalar qilyapsan? Shu yerdaman men. Sakrab urishni bilib oldim. Ha, mayli. Sen daraxtlarni Yo'q, chopib turasan. bilmayman. Bo'lmasam uylar jihozla. Nima qilmoqchisan o'zi sen? Hamma. San divanda yotmoqchiman, san ishlaysan, qulsan san, qul. Ishla. Buni o'zimiz uchun qilamiz. Divanda yotibsan, ishla. Bo'ldi, yotish ham jonga tegdi. Mana shu bitta aynak qilib yuboraylikmi? Sefer, Sefer. Да. Mana shu bitta aynak qilib yuboraylik. To'xtab ko'rlar. Man buni ko'tara olmayman, manga bolta kerak. Bolta. Qayerda, men yerdanmi? Ha. Mana shu yerdan zinab, anaqa qilib yuboramiz. Oldin beraman, ko'ryapman. Ha. Sen hozir meni o'ldirsang kerak. Aytlagan, quyosh nuri tushiraylik, ko'rlar bo'ladi. Да, tushiramiz hozir. Manicha yaxshisi o'ntani sotib qo'yamiz. Endi do'stlar, tepani ham ko'rsatib chiqishim kerak. Mana hamma o'g'risi yotibdi. Endi biz hali zo'r anaqa qilib qo'yishimiz kerak. Yopiq medlarni yo anaqa shishadan bunday to'sib qo'ysa yetami? Mayli, shishadan to'sib qo'yaveramiz. Faqat oldim. Xullas, короче, kirib. Biz Да. hozir nima qilamiz? Xomga chiqaylikchi, qani o'tgan safar chiqishimdan oldin videoni tugatib qo'yaylik. Yomon. Sal oyoqdagi qaragin, mana shu yerga endi bunday qadaridan anaqa qilib qo'yapman. Sefer, bu yaxshimi, yomonmi? Hali quyon merosi ko'ryapsizlar videoda. O'shandan gapirmoqchi edim endi. Akkauntimiz bloklanib ketmasin. Mayli, bu joyni ham qurib qo'yamiz. Bratishka. Pastga tushib olay, qochib tur. Короче, qanday? Zo'ra? Bu tepada mani divanimmi? Tepada sanikimi bilmadim. Bilaman man. Sindirmay tur. Sindirmayman. Pastimiz qorong'i ekan va fakil qo'yib yuboraylik. Fakil bor edi adashmasam. Bo'ladi endi bu Qorong'i tushyapti, bir uxlab oldik. Sefer. Bitta fakil bor ekan. Nimaga qo'yapti shuni ham? Bor, divanga bosib qo'y. Ночь. O'zi qorong'u tushdi. Mayli. Xullas, biz mana bu anaqani qayerga qo'ysak ekan? Balkim jihozlarni ikkinchi qavatga qo'yib yuboramiz, sandiqlarni hammasini pastga qo'yamiz. Ikkinchi qavat mani xonam, man uxlayapman. Meni bezovta qilma. Mayli, hech narsa qilmaydi, uxlayveramiz. Yoqishdi. Sani xonang mani xonam, mani xonam o'zimni xonam, tushundingmi? Tur yo'qol. Devorlar ko'chirib qo'yib, keyin uxlamabmiz. Damingni ol, man divanimda yotdim o'zi. Nima bor ekan? Har balo bu. O'sha payn kartochka qo'y. Mayli. Uzr do'stlar, qo'lim tegib ketib qoldi. Qo'ling qiyshiq u. Nima, nogironmisan? O'zi nogironsan-u. Yoshligingda bir nogironlikka qiziqmadingmi kerak? Invalid bo'lasan yoshligingda. Bilasan? Bu so'zlaring bilan meni Ko'nglingni ortdim, ko'nglingga ya ko'nglim og'ritmadi. Dilim og'ritdi. Ha, bo'ldi jigar, jigar. Ichingga olmay ichga to'lasan. Keyin yurasan, dori ichib, travleniya bo'lasan, tushundingmi? Mayli, o'tgan safar biz mana shu oroldan kon qidirgan eshikda o'ynama bizda. O'tgan safar mana shu oroldan kon qidirganmiz, lekin narigi orolda hech ham bormaganmiz. Bugun mana shu yerga borib ko'raman. Bo'ldi, nima? San mana unaqani ko'chirib turishing kerak bo'ladi, senga katta ish bor. Nima? Mana u. Bolta. Bormi? Topor yestmi yo bolta nima edi? Topor. Topor yest. Da. Есть. 3-4 ta taxta ham olamiz, chunki taxta Ber bo'lmasa, ber, ber. Hozir. Daraxt chopasan? Da. Taqillatib chop. Taqillatmay chopaman. Men taqillatib chopaman. Qanaqa qilib chopasiz? Fatel qani? Taqillatib chopaman men, taqillatib. Shu bolalarni urushiga balli deymiz. 3-4 ta taxta ham olamiz. Yorug'mi hali? Aytmachi, kartochkalaring pishib qoldimi? Oo, pishib qolibdi, yeymiz yaqinda maza qilib. Mayli, chiqamiz va Mayli. Mayli. Biz bo'larmidik. Bo'ldi endi. Ermay qilmaydi. O'zingdan katta odamlar ishlayotgan. Siz ermay haqida gapirmang. To'g'ri endi. Xullas hozir Parketga qo'yamiz, bunday qilib uyni mashaqa qaratib qo'yamiz. Shuni sakraymiz, ketaveramiz. Bu Minecraft hozir hech kimda yo'q shekilli, to'g'rimi? Eski versiyasi qolib ketgan. Manimcha Play Marketga bu yangi versiyasini qo'yishga Water chiqardim. Mayli, mana shu yerdan ko'ylab qo'yaman. Chiqoq bo'lasan, chiqoq. Mayli, mana shu yerdan ko'ylab qo'yaman. Ko'ylaymiz, pastga tushamiz, ko'ylaymiz, pastga tushamiz. O, ko'mir. Ko'mir bizga kerakmi? Da, fakil yasagan. Ya, men o'zim bilan ha fakil olib oldim. Va ko'mir bu yerda cheksiz bo'lmasin ish qilib. Bo'lmasam faqat ko'mir ko'ylab qaytaveraman deb. Olmos topaylik, tez-tez bir olmos qani ko'paytirishdi. Ya, u video alohida video qilamiz. U olmos uylar qurib, hali zo'r qilib boramiz. Bu videoda ko'rsatmaymiz. Desam xafa bo'lib chiqib ketmanglar. Yo'q, ko'tarishyapti. Ha, ko'rishyapti, ko'tarishyapti. Men manimcha spamner topib oldim. Spammer. Aynan javob bilaman, chunki bu Maxluqlar yaraladigan joymi? Ha. Manimcha bu skeletlar aka. Voy. What? What nima qilyapman? Nima qildim hozir sizlarga men? Kelasanmi? Ochamizmi? Yoyaman deb kelmaysanmi? Daraxt yo'li oling. Voy, opa. Opa! Opasidan keyin. Jonimni birinchi joyda sog' bo'lsin deyapmanmi. Man esa endi spawnerimiz bor ekan. Biza endi suvay o'qlar deb bo'ladi. Sefer, bilasanmi? Biz voy, hazillashdim. Xo'jalik qilgan. Давай! Tuxumni ochamiz, narsalarni iloji boricha ko'proq olamiz. O, temir, non. Manimcha, sabzi ham bor ekan. Sabzi ekamiz endi. Sefer. Voy. Kelmaysanmi ikki? Mani hozir taxlab yoyib tashlashadi. Bir zarba bilan. Ha, men oltin qilichim oldim. Ketyapman. Ovqat ham olib kel, man o'ldim уже. Voy, o'lib ket. Iltimos, ovqat ham olib kel. Ket, to'xtanglar, hozir ovqat olib kelay. Ha, Серьезный ovqat yo'q. Qalay kelaver. Man ani orollama teshik o'ylab qo'yganman, tagiga suv olib qo'yib qo'ydim. Qaysi orol? Ha, bo'ldi. Bu nechta orol bor bizda? Ikkita. Sefer kelishini kutamiz. Obbo, bu Seferda 2 soatdan beri kutib turibman. Kelyapsanmi o'zi? Ha, hozir boraman, shoshilma. Keldim men o'sha orolga. Hozir. Faqat haligi Teshik anaqa topildi. Chuqur edi, chuqur. Ya, Teshik etmas, qayerda? etmas. Sal bundaroq. Ha, ashet, ashet, ashet. Ana o'zi yozuving chiqyapti menda, ana ashet. Takror agar suvni to'g'ri qo'ygan bo'lsam, suvni Ya, olib bismillah. qo'yaman. Bo'ldi. Och. Spawnerni yoyib Och. Olg'a, mening bu qudratli qorolimda bu meni. Давай, olg'a, yoy. Mettoch, mettoch. Kirkop emas. Yoyib tasha hammasini. Ey, Mana yoy, ochdi. yoy. Mayli, kelganini qo'yib ko'ramiz. Kelishyapti. Bir-birini Ya, bir-birini ochishyapti. ochishyapti itlar. Ma. Ma. Mani otyapti. Bu yerda ko'p ekan. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Mani ot. Mani ot debman, mani qutqarmoqchi. Yana bittasi keldi. Yo'liman, ketdim, ketdim. Qayerga yo'laman? Bo'ldi, yoritdim. Qo'rqadigan narsa yo'q. Sonliqlar uxlatamiz. Uxlatib bo'ldim. Men kutmasam ichida nima narsa borligini tomoshabindan ham ko'rish kerak edi. Qaytarib qo'ying. Non, so'zi, bug'doy, suvay, ko'rguncha to'ri, o'q, temir bor ekan. Nechta temir ekan? 3 ta, 5 ta, 6 ta ekan. Bu yerda ham bir ikkita temir ekan. Bu yerda kon bor ekanda chunki. Konni ichiga ketasan. Mana suvni yopaylik. Qayerdan chiqyapti bu o'zi suv? Mana shu yerlardan chiqyapti. Skelet tog'a yaraldi. Yoyaman, tog'a, yoyaman. Tushundingmi? Tog'aligga qarab o'tiribman. Bo'ldi, yoyildik. Sondiqlar uxlat, bo'lmasam sondiqlar o'zini ham uxlataylik. Aynan sondiq yasagim kelmayapti. 26 ta suyak bo'libdi bir pasda. Man endi biza och qolmaymiz вообще. Man endi biz Man bu yerda endi anaqa qilib yuboraman. Sefer. Innovatsiyalar. Tog'a, yoyib tashlayman, tog'a. Qayerdan kelishyapti bu tog'alar? Biz fakir qo'ppash qorong'uligiga yaralyapti. Qoch, yoyib tashlayman. Yana bitta spawner bormi? Qo'y fakir. Vakillardan shunaqa qo'yib tashladim xullas. Mana ekan. Balkim met yopish kerak. Bo'ldi, endi yaralishmasa kerak. Hazillashgan. O'yincha aka. Qoch yoyadi, yorib qoch qoladi, yayaman. Voy, opalaring qayerdan yayilyaptilar sanlar? Yaralyapman. Yaralyapsan sanlar. Senlarni. Qoch, tez tez. O, как раз ekan u. Aytlar, yopaylik. Tez tez qorong'i qilib shat boshlab yuboraveramiz. Chaqir, chaqirdimi? Hmm. Gap yo'q. Просто tik yopiq ekan ham. Молодец lekin. Просто mol go'shi. Просто mayt. Yarimtalik bilyapman. Конечно, yo'q. Bilardim. Bilib turib so'raganim uchun afsuslanib ketyapman. Nima, san yurasan? И man qolib ketdim. Man qolib ketdim. Ya, yonimda skelet aral yoradi hozir. Bo'ldi, yorib tashladim. E, hozir mani yorib tashlashay. Yorib tashlashmaydi. Men bor ekanman. Men. Bitta hozir skelet yaralar. Уже biza ham narsamiz ishlayapti. Tecnologia! Tecnologia! Buni yopib turaylik. Yarimtalik bo'ladi. Qoch, mani o'ldirib. To'xtatib tur, mana sindirib berib. Qoch, mani o'ldirib. Sol, sol. Sol, sen ham taracha yig'. Mana buni olib tashlasa bo'lsa E, kerak. bir anaqa qo'yinglar, fakkel makkel, hech balo ko'rinmaydi. Papu, papu, pu, papu, ma. Ha, bo'ldi. Bu yerda juda chiroyli kino qilib qo'yamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Mana, mana. Qanday? Tushmayapti, tog'alar, tushmayapti. Kimdir aytdan, kimdir qarab turishi kerak. Hozir men qarayman. Tushdi, tog'a tushdi. I, suv quyib yubording. Kiyib yubording. Hazil. Albatta, hamma video hazil edi. Bu yengil shamol nimada? Qaqillab tashlayman. Bu yerdan qaraymiz sekin. Och, tog'alar bilan bir urushaylik, biz otishmasa bir urgandek bo'lmayapman, o'ldirgandek bo'lmayapman. Tog'alar hammasi spawnerning ustiga chiqib olishar ekanda. Bunday qilib qo'yamiz, endi chiqisholmaydi. Biza yo'q o'zimizda. Qanday? Hali hammasi meni oldimga kelishga urinishyapti, lekin men bular aytmoqchi kamonchi-yu. Bu yerda yotamiz va qaytadan ko'raymiz. Shu yerda olma topib ham ko'rayman. Mana zo'r bo'ldi. Bundan sekin qaraveramiz. Ichkari yorug' o'xshamayaptimi? O'xshayapti. Manimcha, Endi qorong'i bo'ldi. mayda hali fakelimiz bor shekilli manimcha. Shuning uchun ham. Daraja nechi bo'ldi? Ha? Itlarni ham yaralishi bor. Sonda so'z bor, oldingmi? Da, oldim. Nechta so'z bor edi? Bilmayman, qarab ko'rchi. Ekib ko'paytirib olaylik. Da, ko'paytirib tashlaymiz. Hali boy bo'lib ketamiz, milliarder bo'lib ketamiz. O'z biznes quramiz, ja bo'lsa gachka bilan. Bitta o'rgimchak tog'ani ipi bor ekan. Bu konni qarab chiqsam bo'lmaydi. U lava cho'li desam lava. Voy, O'ldingmi? g'ajim. Man narsalarimni ol. Olmasang bo'lmaydi. Ammo faqat. И, angla ko'rinmas. Quloq chiqarmasang, jiyan. Eshiklar ham ko'rinmas ko'p. G'ijim ekan hammasi. Men uxlayman. Bir daraxt chopibsan-da. Jiyan. Kirib ba'zi bo'lmasin turib. Mayli, etgacha biz anaqada suzib boramiz. Video to'xtatib tursam, mayli, to'xtatib turaman do'stlar. Chunki video uzoqlashib ketadi. Hozir gapirgunimcha ham men ev oldiga Men bir dunyo tema topdim. Cho'layapman hozir. Iyim aytmoqchi. Men bu yerga qanday tushaman? Juda ham ko'p. Bitta joyda 5 ta temir bo'lishi kerak edi. Bu Minecraft qonunlari buzilibdi. Do'stim, suv quyib turing haligi joyga. Suv yo'q. Hozir san paqiringni olay. 3 ta paqir turibdi-yu. Iye, Iye, xola. Olaman, отравление qilaman. Yonib ketdi bitta narsamning javob. Qanday tushamiz endi? Mayli, menga bitta zo'r g'oya bor, lekin u g'oyani bilmayman men qanaqaligini. Qani. Xola meni yoyadi yo men xolani Bundoq yoyaman. qilib turib qo'yib olamiz. Va qo'y. Do'stlar, bu yerdan o'lib ketish kuchiga bas ekan. Man suv quyaman hozir. Chiqib ketaverdingmi? Qachon chiqib ketishga ulgurding? San ham chiqib ketding-ku, keyin man chiqib ketdim. Bilmabman. Mayli. Hozir man skeletlar orasidan o'tishim kerak san qutqarish uchun. Oo, 3 ta jon qoldi. To'lib olishimni Endi kutamiz. qanaqa qilib kelasan? To'g'ri ko'lab keching. Mayli. Qana yuramiz va tushib oldik. Tushib oldik. Bu yerda qanaqa joy? Bu yerdan man ko'mak o'ylaganman javob. Mayli, buni endi bunday qilamiz va ikki qo'yamiz. Ko'ryapsanmi? IQ baland. Bu yerda qanaqa qilamiz endi? Mayli. Bismillah. Nice. Oh, tushib oldik ya. Yopib tashlashibdi. Do'stim, yordaming babrim kelar ekansan. Yonimda ekansan. Nima qilyapsan? Mayli, qo'lda ham sindirishga harakat qilib ko'raveraman. Obbo, sinsangchi, sina qol, sina qol, sina qol, sina qol. O, sindi. Mayli, yaxshigina tez. Sin, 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 sin. Sin, sina qol. Ikkita blok qoldi, sindirib yubor shuni. Nima qilmoqchisan sen o'zing? Bo'ldi, уже bitta blok qoldi. Sen kelgunicha men. O, do'stim, meni qutqarishga narsalarni ber. Bitta ekansan. Qara, battar darrov loy bilan. Chappayt o'lib qolmadimi shekilli. IQni ishlatish kerak edi mani. IQ ishlatish kerak. Bekorga emas. Mayli, anaqamni berib yubor, qilichim bilan bitta kirka ber, man keyin anaqa bersang ham olmos topishga harakat qilib berardim. Urib qo'ymading shuncha tushganimga. Nima, hozir kirki beraymi? Man. Kirki, keyin fakillardan bir ikkita bersang yetadi. Mayli, olamiz. O'zim usulimda berayman, mayli desa bo'ldi. Katta yur jiyan. Manga achchiq qilich. Masalan. Manga ham qilich. Manga ham qilich. What? Men qaytib uraman. Qo'lga bersang bu menim. Yo'q, qo'lga beravergan menga. Ana temir ko'lab ol. Qanday? Mana, mana. Qani? Mening Minecraft'im qorong'u bo'lib ketdi. Yo'q, bu yerda temir. Oltin. Men temir kilka bor menda. Lavani yo'qmi? O'chirib Ko'paytiramiz demoqchiman. Yo'qol endi lava. Yo'qol senchi. Endi yorug' turgan ekan lava. Bitta dona. Tayda lava o'lib ketarding. Men o'lgimcha tog'a kelyapti. Sol. O'lgimcha Bir amaki zarba bilan. Bir zarbali. One Punch Man shu bola. Bir zarbada yoyadi. Qoch! Opa. Uy, jicha qoldi. O'lmading. Tush pastga. Hozir menda temir ko'rib olay. Ovqat bormi? Ovqat o'lyapman men. Yo'q. So'zdan bitta olib bersa yetadi. So'z bariga jon to'ldirmaydi boboki. Ana aytdi. Yana bitta. Nimalar yuraman? Mayli. Bu ovoz yaxshilikka edi. Yaxshilikka bas edi. Nima qilyapsan? Bitta o'rgimchak to'ldiradigan jonam bor. Jonam bor. Ha, Joy, joyam joy, bor. joy, joy. Maytda lavali ko'l bo'la qolsin, iltimos. Ha, va nihoyat lavali ko'l. Par suv olib kel, Nezirga portal quramiz mana shu yerda o'zidan. Keyin anaqa topsak obsidian olib ketamiz. Endi 3ta pag'ir bor, olaveraylik. 3ta obsidian bilan bo'lmaydi. Bitta suv, bittasini ber, men suv topib kelaman. Speedrunchasiga portal qurib tashlaymiz. 11 ta temir bor, yana paqir yasaymi? Bitta paqir ber, menga yetadi. Bir donagina paqir. Verstak kerak uning uchun. Shu paqir qo'lingdagi paqirni ber, men bitta paqir teraman. U qo'ziqorin kerak bo'ladi. Baqirib ber, iltimos sendan. Pisib turing, pisib. Pismang, pisib turing. Man endi suv topaman. Sen shu yerda kutib tur, man suv olib kelay. Suvga olib kelaman deb o'lib ketmasam bo'ldi. Mana hozir ham o'lib. O, suv topdim. Bu yoqda ham bor ekan tepada. Oling bitta pag'irga suv. O'zing bilasan. Ammo bitta paqir kerak hozir. Lava toshish kerak, lava toshish Bitta kerak. paqir bor. Hozirgi lavali joy qayerda edi? Ha, tepada edi, men bildim. Sekin-sekin chiqib qolamiz. Mana shunaqa qilib speedrun majaziga hozir portal qurib olsak, keyin Netherga borsak, nima bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Borib ko'rsang bilaman. Xullas, Netherga borishni uddalagan bo'lamiz. Keyin olmos topsak, olmos topsak va anaqa qilsak, agar ko'pini topib yuborsak, hatto aslahalar sehrlashga ham narsalar qilib yuboramiz. Qanday reja? Taktika yaxshi. Bundoq qilamiz. Voy, men kalla qo'ydim. Mayli, oxirigacha anaqa qo'ymadim. Maytni ko'ylab qo'yish esdan chiqib qolibdi. Siz og'zingizga qilib ketish kerak. What? Mana shu yerlar o'rab turaylik, esimdan chiqib qolib, qanaqa portal qurish. Qanaqa portal qurardi? Qanaqa portal qurardi? Bitta onamiz nima? Bunaqa bo'lmaydi, bu bilan ish bitmaydi. Hozir ichicha qo'sa o'zim yoqib yuborardim. Va mana shunaqa qilsak, bu yana qo'lim tegdi, bilaman qo'lim qiyshiq, sevib gapirishni shart ba'zida. Shuni ham gapirmayman, zerikib ketdim gapiraverib. San bir yoshligingda nogironlikka qiziqmaganmisan? Hozir ham qo'ling qiyshiq bo'lib qolgan bilaman. Yo'q, men Minecraftga qiziqaman xolos. Minecraftga ham o'yin o'ynamayapsan lekin. San cho'ta yoshligingda qo'l qiyshiqlikka qiziqqan shekilli. Yo, nogironlikka qiziqqanmisan? Endi bilmadim. Bu gaping bilan meni qattiq ranjitding. Bitta nima qilmoqchisan sen hozir? O yaxshi. Ko'pay ekan-a? Yeb bilan qo'g'rilgan tosh tushdi. Pishgan. Pishgan tosh tushdi. Bormi? Ko'la? Maytni kuylab turib, suvni mayaqa qo'yib turamiz. To'g'ri quryapman-a? Suvni hali unaqa qilib ko'paytiraylik. Menda bir pag'ir suv bor. Ha, bo'pti, man nima qilay? Suv ko'payishi shart emas, hozir menga suv kerak emas. Lava kerak xolos. Buzilgan. Bor, Grenni ko'ylab tursan. Krenki, Grenki. Yo'q-ana. Ye, yasab olding. Ha, Grenni bilan temir bor ekan. Bunday qilamiz, bunday qo'yamiz. Oye. Mana hozir 3 bo'lak bo'lsa, metlarga qo'yib yuborsak bo'ldi ekanda, to'g'rimi? Sefir. Da. Hozir. Qo'limda endi ko'ryapsan. Qochib tur. Ha, yo'q, yurma, bobo. Bag'ga qo'y bo'ldi. Ye, chichib. O, yana qo'g'rilgan tosh. Qo'g'rilgan toshni qanday paydo qilishni bildim. Keyin qanaqa qilib olasan qo'g'rilgan toshni? Qochib turing, brat. O, ana. Kichkina bo'lib qolmayaptimi? 1, 2, 3, 4 bo'ldi. Voy, u oxirgisi bas ekan. Voy, mana shu oxirgisi bo'ladi. Tan. Men oxirgisini sen qo'y. Yo'q, o'zing qo'y, men yo'qaman. Men sen qo'y. Men yo'q. O'zing qo'y, o'zing yo'qasan. Mana suvni o'zing olasan. Men qo'yishni bilmayman. Ha, bo'pti, ber. Qayerdan ham berdim? Men portal qurmaganman. Jiyan tez-tez qo'yib yo'qol bu yerdan. Iye, suv. To'xtab tur, suvimni olib olay. Qayerdan olasan? Mayt dedi suv. Yo, suvim yo'q bo'lib ketibdi. Mayli, yo'q. Bor ekan, oqyapti u tomchilar. Ochgin, yana bitta ochgin, yana bir blok ochgin. Ana aytdim. Olinmayapti. Mayli, yo'qolib ketdi. Yo'q portal. Yo'qotamiz. Yo'q portal. Bismillahirrohmanirrohim. Chors. Qoch bu yerdan, hozir yo'q. Qoch. Nima yemay qaramay turganda yoqdi. Qani sani? Mayli, qaytadan yoqasan. Mana, endi men qarab turaman. Yo'q. Ichib qo'ydingmi? Yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? A, O, ye. Portalda yoqdi. Endi ichkariga, yo'q, ichkariga kirmaymiz hozir. Qorin itdek Sandiqni ochchu. qo'y Makka. Narsalar tashlab ketaylik. Har qayerda. Seniki IQing baland desam, sen ishonmaysan sen. Ayt, ko'kda uraman. Bir anaqa Netherda aylanib. Qayerga ketyapsan? Lava oldim bir faqat. Xullas, Netherda sandiqni qo'y. sinidan, sanda sandiq. Ha, Yo'q. Uzr, uzr. Братан, qanday? Sandiqni qo'yish. Atay toshlar turgan joyga qo'yuvdim. Yo, bu albatta ataylardan, to'g'rimi? Iye, Sandiqni ol, boshqatdan qo'yamiz. Hamma narsam senga o'tdi. Tuproq birovlar kerak emas, to'g'rimi? Nima qiladi? Bo'ldi, menda mana shuncha narsa bor ekan, men ketdim, ketib olasan. Tovid, qana rasvo joyida biza. Ehe. Oldimizdan qizil qal'a chiqdi mana. Osonroq bo'lar. Eng qizig'i bu yerda fakel qo'yish kerak emas. Bedrockmi? Ha, bedrock. Biz demak tepaga qazishimiz kerak ekan. Biz tepaga qazishimiz kerak. O, assalomu alaykum. Qoch, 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 qoch. Qoch! O, jiyan. Jiyan, portalni o'chirding. Jiyan. Jiyan, og'zingga uray, jiyan. Voyda. Eshitdim sandiqni. Зажигалка ni olib kelavding, to'g'rimi? Ha. Jiyan, pauza qilib turib kelib ol. A few moments later. Mana kelib oldik, do'stlar. Sefir, anaqani yoqmay tur, men boshqa yoqdan chiqamiz. Iye. Men kirdim. Bir falokat bo'la chiqdi insonga. Вообще bir qadaming umuman yo'qman, to'g'ri. Iye. Ha, chachilib ketdim. Oldindan chiqdik yana. Братан, man borib oldim. Kelib olavering. Do'stim. Aka, suv quyib qo'yganmiz. Ne. O'zimiz tepaga yo'l qaziymiz. Iye. Iye. Ishchi qoldi. It ekan bu. Cho'tamiz lava dengizini tagidan chiqyapmiz. Lava ko'lini tagidan dengizini. Dengizmi, ko'lmi? Boshqani. Haligi nima, yana bittasi. Otmami? Otmami? Bittasi o'chirib boshqatdan yoqay. Нет, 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 нет. Biz portal tepadan qurishimiz kerak. Shunda tepadan paydo bo'lardik. Biz pastdan yer tagidan qurdik, yer tagida paydo bo'lamiz. Senga aytdim o'shanda. Pijama joyga paydo bo'lamiz. Pijama. Ha, biz bu portal emas. Hali olmos topsak, Jiyan, qayerdan kelding? Mana bu joydan tushdim. Mana shu yerdan blok qazib, blokdan speedrun machasiga tushdim. Men chiqdim. Oh, yeah. A, sen to'g'ri gapiribsan. Lavali ko'lni tagida ekanmiz. Qizil qal'a chiqib qolsa men ajablanmayman. Men tusholmayapman. Bitta sakraysan, tagingga blok qo'yib yuborasan. Ha, tushib Takansan. Takansan. Sen eshakligingni bilardim. Creeperlar portlatma agar creeper bo'lsa. E, anavi yo'l o'zi qurilganmi yo biz bu yerga oldin kelganmizmi? Kelgan. Biz barpo qilganmiz hamma. Yo'q, mana qara, yo'lga o'xshab turibdi-da, mana qara. Skelet tog'a, man siz bilan o'ynashyapman. Bu hozirchalikka qiziqarli bo'lishi uchun video bu o'zi bu portalga kirmaymiz biza. Hozirchalikka qiziqarligi. Biz hozir manimcha olmos qidiramiz mana shu. Hozir man bitta o'ylab olsam, olmos qidiramiz. Просто tik man mana shu yerda qizil qal'a bormi yo'q, mana shuni tekshirib ko'rmoqchiman. E, ana. Sondiqdagi narsalar olib kelib borib, man mana shu yerda o'zidan olmos qidirgani ketyapman. Temir qilich bormidi? Olmos topmasam endi mabodo. Va bu Minecraftda suzmaydimi? Yo'q. Bu yerda suzib bo'lmaydi. Mana bu yerda paqir bor ekan, paqirni olib water drop qilsang bo'lardi. Man hozirchi Nima qilasan? Topaymi? Orqangga qaytib ketdim. Suzayda suzaman deb Paqirni beraymi? Anaqa hali joydan tushib narsalar olib kelasan. Ke. E, skelet tog'a. Chalg'at yoyaman, chalg'at. Masuka. Voy, man qoch. Sol. Bizga quyaptimi? O, men buni videoga oldim, yonib ketdi u. Ma. Mana shu yerdan o'zi anaqa topsa bo'ladi. Просто man suv ostiga tushib eshik olsam, to'xtanglar. Mana shu yerda oxiri bormikin? Mana shu yerdan tagiga ko'ylab beraman. Ye, men bilan. Men o'z ko'ylak ko'rdim, mashina qochyapti deb qilaman. Bet ketdi demoqdim sani. Man sondiqdagi narsalarni olib ketmoqchi edim. Turib qo'y, o'lib ketaman men. Bu yerda nimalar bor ekan ko'rchi. O, katta bo'lsin deb edi. O, water dropmi? Ya, tog'ingga suyan temir ko'ylak. E, bu yerda teshik ekan har qayerda. Temirga o'ylaymiz. Bu yerdan men ko'ylak, bu yerda suv chiqar. Katta. Javob chiqamaydi. Iye, Qochma, dengizga chiqib ketib olay. Ko'ylak. Hozir temirga o'ylab olayda mana. Birinchi pastga Bos, ketaman. bu ham. E, bu ham bitta blok qani? Ha, ikkita bo'ldi. Pastda ham ko'lamayapsan-da, chiqarmayapman. I, chiqaverma. Ha, endi shu yerdan chiqishni ham man o'rgatmaydi. Mana bunday qilib chiqib olasan sen bor. Chiqdingmi? Ha, Yo'q, bordim bu yerda. Mana shu yerdan ko'raveramiz, mana shu yerga yorug' tushib tursin. Mana shu yerdan mana shu ikkitali joy tagimdan lava pava chiqib qolmasin. Oh. Menga yaxshi ko'rinmayapti, sizlarga qanaqa? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu video qancha like egallaydi? Bu vaqtda ham like egallamaydi. Chunki biz gapirmayapmiz, zerikarli chiqyapti, boshqa payt gapirib yomon gaplar kelib ketadi-yu. So'z olmaydi, gap kelmayapti. Zerikarli bo'lyapti, короче. E, jiyan, qayerdasan? E, mana temir topdim. Water Bedrockda drop qila olishingga oldi. ishonasanmi? Da. Ishonma. Yaxshi, ishonasan, to'g'ri ishonasan. Ishonib to'g'ri qilsan, jiyan. Chivordan keyin. Наша колхоза очень богата. E. Ma, e, vay. Qochibdi. Faykl yangicha uslub bilan. E, qo'l tushib. E? E, chichib yubormang. Chivormadim. E, anaqa yasab kelmabsiz, do'stim. Zurullo. Bir qoshiq. Qayerga ketyapti? Masalanda olsam qayerga ketyapti? Mana shu yoqqa qarab to'g'riga ko'ylayveraman, ko'ylayveraman, ko'ylayveraman. Biror narsa chiqar. Mayli. O, ana ko'rdingmi, temir chiqdi. Demak, mana shu yoqda olmos bo'lishi kerak. Mana shuni temiringiz, toshmi, taxtami yo'qmi sizda? Bitta anaqa yasaylik. Mana shunga o'lasan, suv chiqadi. Nimaga? Suvingizni berib turing bo'lmasam. Suv yo'q ekan. Suvingizni berib turing, man tepaga chiqib kelay. Speedrun bachasiga chiqishda bo'laman. Suvingizni berib turing. Osnam, siz qilolmaysiz. Suvingizni berib tursangiz, man qilib yuborardim. Aka, qo'y, ko'rmayapman. Ko'r bo'lib qoldim. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Suvingizni bering menga, man qo'yay. Siz orqamdan chiqasiz. Paqirni bering. Hozir o'lamiz. Paqirni bering, paqirni. Hech balo ko'rinmayapti, qorong'i. Paqirni ber. Qisib hozir o'zim olib beraman. Ya suvni o'zim olaveraman, paqirni ber. O'lamiz hozir, o'lamiz. Paqirni bersang bo'ldi, ber. Paqirni ber. Ovozing o'tsin. Paqir senga u patarka. Nima menga bular tashlab qo'yding? Tuvacha. Qog'ozim qani? Paqirim qani? Qara, o'rgan. Hozir. Chiqib olayda hozir. Hozir mana jicha bor. Jicha qoldi. Nima pulni ichida turibman? Bundoq qilasan. Bundoq qilasan. Shunaqa qilib sekin chiqib olamiz. Bitta tashoq. Boshiga chiqib suv qo'yib yuborgina. Ungacha tomab turasan. Bitta qana olaman. O, tezlik. O'ylasam tezlik men. O'zim tasavvur qilyapman. O'laman shekilli man. O't ko'rasanmi men tezlikman. O'ylaman demaysanmi men? O'zing ana men qiynalib chiqib o'tirmas edim. Mayli, endi oxirigacha chiqib qo'yay tomoshabinlarga. Bu nima bo'ladi? Bir yo'la endi taxta kirkalar olib kel. Tur yo'qol. Meni xafa qilding. Ko'ppak ekansan sen, Rashid. Qayerda edim? Chiqish. Enang. Mayli, suvni olib turamiz. Olovchi balki menga qo'nagan kelar. Chiqibsizlar. Chiqibdilar, voy. Men speedrun majasiga chiqish. Yey. Yo'qotdi do'stingni. Tog'a. Tog'a uni urmang. Bo'ldi, o'libdi. Iye, tog'a. Qorong'i tushibdi demaysan, men chiqmas edim. Men o'zimga temir qanday ketdim. chiqamiz tepaga? Qochibdi, tog'ingga suyan. Suvdan chiqamiz albatta. Mana shuncha metr chuqurlikdan tushgan, chiqqan. Shu jicha joydan ham chiqa olmaydimi? Bitta uxlab yuboramizmi? Nima deysan? Ha, uxlab. Mayli. Ha, g'ajam kerak bu. Hamma yoqda rasvosini chiqardi. Qotib o'zi, qotib o'zi. Eshik ochib qo'yibdi. Uxlab olaylik, keyin ta'mirlaymiz. Uxla, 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 uxla. Tepaga olib chiqib oldi maning. Ya, mayli, olib chiqib olaman. 4 soat kirib ko'rasiz, teshikdan kirib, mani o'ldirib, o naryoqda tiriltirmadi. Qachon qo'ysam? Ha, mana shu qo'yaman. Xohlasang tomga chiqib ol. Ya, men tomda yotolmayman. Sovuq edi. Mayli, tezroq, tezroq pastga tushamiz. Men o'zimga seni ham reaksiya berib yubordim, bor. Nima tezdan. Tuvacha! Yo'qol. U ovoz yaxshilikka edi. Buni makka qo'yamiz, u чётки, чётки. Bitta tez-tez yana menga temir kirka kerak. Ikkita qolgan temirlar qo'yib qo'yamiz mana shu yerga. Sefr olib ishlataverasan, birinchiga. Aziz do'stlar, shu doida video Jiyan to'xtatib bo'lgan turamiz, bo'lsan temir chunki qo'yadan nima video endi cho'zilib davringni ketyapti. aylab olib uyimizni Hali quramiz. bundan uchta qism chiqadi. Nezerga bordik, endi nima qilamiz? Nezerga ketamiz.